ibn mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u kishi aytadilarki qamab hibs qilishingga eng haqli narsa tildir afsuski biz tepa teskarisini qilamiz eng ilk berganimiz til keyin mana shu til deganimizda biz tildan chiqqan gapning yozma shakli yozma nutqni ham inobatga olishimiz kerak tek o'tirib telefonda yozyapsiz ha kommentariy yozyapsiz ha post qo'yyapsiz o'sha yozma nutq ham og'zaki nutq bilan barobar birovni haqorat qilyapsizmi birovga yaxshi gap gapiryapsizmi yomon gapmi hammasi hisob kitobli inna kunna ma kuntum ta'malun bizsizlarni amalaringlarni nusxasiga nusxa olib qo'yamiz amallaringlardan deydi alloh qiyomat kunida amal daftarlari beriladiku amal daftarlarimiz bilasizlarmi qayerda bitiladi amal daftar ikkala yelkadagi farishtani yozgani amal daftar bo'ladi dedi aytdi qildi qilib yozib boradiku ikkala yelkadagi farishta shularni yozgan bitgan narsalarining majmuasi amal daftar bo'ladi biz yashayotgan mana shu dunyoda amal daftarlarimizni hozir chizg'ilab chizgilab boryapmiz gapimiz bilan so'zimiz bilan yozganimiz bilan amalimiz bilan qiyomatda o'sha amal daftarlarimiz bizga o'qitiladi mana o'zing yozgan kitobni o'qi biz nusxa olib qo'yganmiz mana bu